Могу deya kerak. Qo'llari original ekan. Faqatgina bu. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan o'rangan qizlar uchun, ya'ni ro'molli qizlar uchun kombo yig'amiz. Komboyimizni narxi videoda oxirida. Birinchi shunaqa chiroyli ro'mol uchun asal вышивка mizni ochib olamiz. Keyin Diordan mana shunaqa havorang ro'molimiz bor. Buni birinchisiga ilamiz. Ikkinchi ro'molimiz bo'lsa shunaqa бордовый asalcha bo'ladi. Buni o'rash judayam oson ekan. Mana murtidan kiyib olar ekanda. Вообще oson. Shuning uchun buni ikkinchisiga ilamiz. Uchinchimiz bo'lsa mana shunaqa коричневый ro'mol, prям asal ko'ylakchalar bilan kiygani. Ichida mana bunaqa kiyib oladigan narsasi bor ekan. Shuni kiyib turib, ustidan mana bunisini o'rasa prям chiroyli turadi. Qolganlarini упаковка dan ochishga ulgurmaganman, shuning uchun kelin sizlar bilan ochamiz. Bunisi Diordan yana bitta бордовый ro'mol. Buni ochamiz. Buni yerdan ochib olamiz. Mana bitta ochilmagani bor ekan. Так что buni ham ochib olamiz. Вот, asalligini qaranglar buni. iPhone rangida. 5 xil ro'mol bo'ldi o'ziyam. Hozir endi bularni упаковка ga qo'yib, sizlarga prostaga videoga olib beraman. Bilib olsanglar bo'ladi. Buni faqat shunday qilib bergandan ko'ra chiroyliroq qilib упаковка da bersa bo'ladi. Mana qizlar, упаковка si bilan deganim mana shu bo'ladi. Shu упаковка sini aslida shu komboyimiz o'zi 200 ming, lekin sizlarga 180 ming so'm qilib berilyapti. Qaranglar qanchalik arzon. Chunki bu original Diorda shunaqa jicha qimmatroq bo'ladi, lekin bu sifati nol degani emas, sifati вообще zo'r bo'ladi. Mana bunga e'tibor bersanglar, mana bu оранжевый, bu ham оранжевый iPhone 7 ni eslatib yuboradi. Ну, agar buni iPhone 7si yo'q o'rangan qizlar olsa, iPhone 7si bor deb his qilaveradi-da o'zini. Agar bulardan hamma ro'molni olmoqchi bo'lsanglar, aslida 400 ming bo'lyapti, lekin sizlarga 380 ming qilib berilyapti. Keyingi kombolarga o'tadigan bo'lsak, xuddi shunaqa ro'molli вешалка dan yana ikkitasi qo'shilyapti. Mana bunaqa suvrang, oppoq, keyin розовый qo'shilyapti. И Diordan yana серый va qizil rangli ro'mol qo'shilyapti. Личка da bularni hammasini o'zlaring tanlab kombo qilib.